Uyalmaysanmi, iflos? O'rtog'ingni xotiniga ko'z olaytirgani. Boshimda erim bor mani. Ey, ering o'ynashi bilan yurib mana shu ahvolga keldi. Nimaga buncha jon kuydirasan? Erta indin o'lib ketadigan odam bo'lsa. Yo'qol, iflos! Ey Xudoyim. Toleyin kuydirib kuymagan dunyo, yuzlariga qo'ndir so'ngan hilolni. Adash gunohlardan to'ymagan dunyo, adash yo'llaringdan qaytar Yaxshiyam sen ayolni. borsan. Toleyin kuydirib kuymagan dunyo, yuzlariga qo'ndir. Uka, yordaming kerak. Qanaqa yordam? Uyi sotmoqchiman. Pochchani operatsiyasiga pul kerak. E, opa, jinni bo'ldingmi? Uyingni sotsang, ko'chada qolasan-u. Mayli, uka, yordam ber. Ayol, sening husnu tarovatingni ming bor kuylasam gar ado bo'lmas. Muhabbat mulkida malika bo'lsang, oshig'ingdek faqir gado bo'lmas.